Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Ofisnoy so'ngirlar. Aziz ekan. Yog'ochdan ishlangan ekan. Bu yerda hamma narsa klaviaturalarni ham yog'ochdan ishlangan. Aziz ekan. Bitta ekranni yog'ochdan ishlangan ekan. Qolgan hamma narsa yog'ochdan. Hatto fleshkalargacha yog'ochdan ishlangan. Telefon podstavka, oyna, ruchkalar, qog'oz qirqadigan pichoqlar, overbanklar, ochki soladigan qutilar, ochki qo'yadigan pristavka, soqot, suvenirniy ramkalar, ofisnoy soqotlar. Bo'lgan ofisga moslangan narsalar bor ekan. Hatto musiqa asboblarini ham yog'ochdan yasalgan. Hatto uyni ham bor. Tufli kiyadigan qoshiqlar, kalendar, hamma narsa jamiki narsa yog'ochdan ekan. Telefon qo'yadigan pristavka ekan. Ochki soladigan qutilar mana ular, ruchkalar. Karta soladigan, plastik kartalarni soladigan qutilar. Esdalik uchun manaqa sovg'a beradigan narsalar, vaqti zo'r ekan. Telefon chexollari, soqotlar, ichlarini yog'ochdan ishlangan. Qoyil, hamma narsa yog'ochdan. Ro'sta qoyil.